Qalbga ozor bergach, uzr so'rashni foydasi yo'q. Qabrga ekilgan gul o'likni tiriltirmaydi. Ko'p kuladigan insonni qo'yib yubormang. Chunki u siz yo'q joylarda yig'laydi. Yetime geldi yaram, o kadar sesli yanım. Bu seni tashlab boshqasiga ketsa, mayli, qo'yib yubor ketsin. Bir kun oldinga kelib, sendan kechirim so'rasa, hech qachon kechirma. Yashab turib o'lishni u ham o'rgansin. Allohga qasam, bugun yomon sog'indim. Bugun yomon qadringiz bilindi, onajon. Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Ko'pga ketish sanga emas, toy. Bir deganda joyingga o'tkazib qo'yishim mumkin. Просто zamon unaqa emas. Man uyimga pul olib kirish uchun ishlayapman. Sani palatangga tashish uchun emas. Мой караван из всякого добра. Ozgina orqaga ketib, salgina qiyinchilik kelgan paytda hol ahvol so'rab telefon qilsam, hozir pul so'rab qoladida, telefonni ko'tarmagan yaqinlarim borlaringga shukur. Men havoyi so'zingizdan mast bo'lgan. Bir insonga seni yaxshi ko'raman deb aytdim. U isbot talab qildi. Onamga ham xuddi shunday sizni yaxshi ko'raman, ona dedim. Onam yarim soat duo qildi. Ketsam ham ikkita nom bilan. Onajonim, Xudo bergan umrni ko'ring. Bolam deb jonini tashlagan onam, dunyo turguncha yonimda turing. Ro'mollari yarashgan jannatim onam. Yetime geldi yaram, o kadar sesli yanım. Biz yomonlardan uzoqroq yurganingiz ma'qul. Siz yaxshilarga ozor yetmas. Muhabbatim xor qilganni Alloh menga zor qilsin. Meni qadrim bilmaganni qadrsizga zor qilsin. Kuni kelib keng dunyoni mensiz unga tor qilsin. U ham sevsin sevgan yori, yor qilishga or qilsin. Bizning do'stlarimizda mansab, obro' yokida qizlarga yoquvchi chiroy yo'qdir, ammo yiqilib qolsak bir-birimizga tirgak bo'luvchi xususiyatlarimiz bor. Sizlarni yaxshi ko'raman, jigarlarim. Har doim kulib yuraman, hazillashib o'zimni hammaga xursand qilib ko'rsataman. Lekin dardim ichimda o'tar.